Xalqaro olimpiadani o'tkazishdan asosiy maqsad buyuk ajdodlarimizning jahon sivilizatsiyasi rivojiga qo'shgan ulkan hissasini xalqaro miqyosda keng targ'ib qilishdan iborat. Iqtidorli o'quvchilarning xorijiy mamlakatlardagi tengdoshlari bilan do'stona raqobat qilish muhitini yaratish, ularning biologiya fanini chuqur o'zlashtirishga qiziqishlarini yanada oshirish esa tadbirning asosiy vazifasi. Turli mamlakatlardan kelgan jami 120 nafar, ya'ni 30 ta jamoa vakillari uchun dastlab So'lim bog'da sayohat tashkil etildi. Shundan so'ng ko'tarinki kayfiyatda ochilish marosimiga start berildi. My first time being here in Buxoro actually. Ushbu olimpiadada ilk marotaba ishtirok etyapman. Hayajonlar albatta kuchli. Olimpiada ikki bosqichda bo'lishdan xabarim bor. Bolaligimdan biologiya fanini juda ham yaxshi ko'raman, chunki u hayot bilan bog'liq fan hisoblanadi. Siz bu fanni qancha o'rgansangiz, atrofdagi mo'jizalarning mohiyatini shu qadar tezroq anglab boraverasiz. Va albatta buni fan sifatida o'rganib, olimpiadada ishtirok etish orqali o'zimizning bilim va tajribalarimizni yanada orttiramiz. O'zbekiston and Buxoro. Buxoroning madaniyati va tarixi haqida juda yaxshi ma'lumotga egaman. Tib ilmining sultoni bo'lgan Abu Ali ibn Sino yurtiga kelishning o'zi katta baxt. Olimpiada jarayonlarida esa o'quvchilarimiz bilan olimning haqiqiy izdoshlari sifatida bor bilim va salohiyatimizni namoyon etamiz degan umiddaman. Ochilish marosimida barcha qatnashchilar uchun ishonch bildirilganligi esa ular uchun katta motivatsiya. Xalqaro olimpiadaning yuqori saviyada o'tishi uchun hakamlar hay'ati tarkibiga mahalliy va xorijiy mamlakatlar Turkiya, Ozarbayjon, Rossiya, Belarus, Qirg'iziston davlatlaridan xalqaro olimpiadalar bo'yicha ko'p yillik tajribaga va yuqori salohiyatga ega xalqaro darajadagi ekspert mutaxassislar jalb etilgan. Bu yerda asosiy maqsad bizni ishtirokchilarimizni bilimda bellashish hamda do'stlar orttirish va kelajakda ushbu olayotgan bilimlarini davlat rivoji uchun, taraqqiyoti uchun tatbiq etish deb o'ylaymiz. Ta'kidlash lozim, Abu Ali ibn Sino nomidagi xalqaro olimpiada ilk marotaba o'tkazilmoqda va ushbu olimpiadada qatnashish maqsadida 18 ta mamlakat jamoalar kelishgan. 15 dan 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar o'rtasida bo'ladigan olimpiada ikkita jarayonlardan iborat bo'ladi va biz batafsil bu haqida kelgusi dasturlarimizda xabar berib boramiz. Muhibo Alayeva, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi.